qayerga shoshayapsan? Kitobni o'qib, doktor qayerga shoshayapsan? Qayt orqaga. 2 bet qayt, 3 bet qayt. Boshqatdan o'q. Nega men buni o'qiyotganingda xayoling bunga ketib qoldi? Shunaqa umring uzunmi seni? Nega bu kitobni varaqlash uchun oldingmi? To'xta, qayt orqaga. Qayt. Boshidan boshlagan. 2 marta shunday qilib o'zingizni jazolasangiz, 3-chi marta kitobni diqqat bilan o'qiysiz yo o'qimaysiz. Ya'ni diqqat qila olsangiz o'qiysizda uni, diqqat qila olmasangiz uni ochib varaqlab o'tirganda mantiq yo'q. Ya'ni yosh bola kitobni o'ynab, ichidan rasmini tomosha qilib varaqlaganda bir ish o'm, ya'ni uni o'qimaganingizdan keyin. Ya'ni o'qimaganingizdan keyin to'g'ri. Ko'zimiz o'qishda davom etadi, xayolimiz telefonda bo'ladi.